ko'changdan o'taman, gul ko'tarib ham yo'talib. Men ko'changdan o'taman, gul ko'tarib ham yo'talib. Gar meni sevsang jonim chiqqin cheragini ko'tarib. Gar meni sevsang gulim chiqqin cheragini ko'tarib. Olma olib bolay seni tillo badalaring qani. Olma olib bolay seni bergan badalaring qani. Bo'ylaringdan o'rgilay bunchalar kuydirmasang mani. Bo'ylaringdan o'rgilay bunchalar kuydirmasang mani. Salom do'stlar. Bugun sizlarga bor yo'q 3 akkorddan iborat juda ham oson qo'shiq o'rgataman. Qo'shiq akkordlari AM, DM va E akkordlari. AM akkordini chalish uchun ko'rsatkich barmoq 1-chi lat 2-chi sim, o'rta barmoq 2-chi lat 4-chi sim, nomsiz barmoq 2-chi lat 3-chi sim bosiladi. DM akkordi ko'rsatkich barmoq 1-chi lat 1-chi sim, o'rta barmoq 2-chi lat 3-chi sim va nomsiz barmoq 3-chi lat 2-chi sim bosiladi. Va 3-chi akkord E akkordimiz uchun ko'rsatkich barmoq 1-chi lat 3-chi sim, o'rta barmoq 2-chi lat 5-chi sim va nomsiz barmoq 2-chi lat 4-chi sim bosiladi. Chalinish usuli: pastga hamma barmoqlar ketma-ket, pastga, tepaga, pastga, tepaga. Siz kichkina barmog'ingiz bilan boshlaganingiz yaxshi. Pastga hamma barmoqlar pastga, ketma-ket, tepaga, pastga, tepaga. Chunki men ko'rsatkich barmoq bilan chalib o'rganganman. Siz kichkina barmoq bilan o'rganganingiz yaxshi. Pastga hamma barmoqlar pastga ketma-ket, tepaga, pastga, tepaga. Chalib ko'rsataman. AM akkordidan boshlanadi. Man ko'changdan o'taman, gul ko'tarib ham yo'talib. Man ko'changdan o'taman, gul ko'tarib ham yo'talib. Gar meni sevsang jonim chiqqin chelagini ko'tarib. Gar meni sevsang gulim chiqqin chelagini ko'tarib. Qo'shiq matnini opsiyada qoldiraman. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Fikr va takliflaringiz bo'lsa albatta kommentariyada qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.